Shunday stollar qo'yib, oxirigacha gaplashamiz o'sha yerda. Nozimaning masalasi bo'yicha jurnalist surishtiruvlarimizni olib boryapmiz, maksimal darajada harakat qilyapmiz, barcha dalillarni to'plaganmiz, xabar Bu albatta dahshat. Kanalimiz kuzatuvchilari, ushbu videoni ko'ring va o'z fikrlaringizni izohlarga yozing. Nima degan inson bo'ldi bu Avazbek deganlar? Kim bo'ldi endi bu ishlardan so'ng? Kanalimiz kuzatuvchilar, layk bosing, bu video ko'proq insonga tarqalsin. Bittadan laykingizni ayamang. Ya'ni uni Sherzod o'ldirdi, Siroj o'ldirdi yoki bloger o'ldirdi yoki yana kimdir o'ldirdi deb uni hech kim aytolmaydi. Bu narsa harakatlarimiz zoye ketmadi. O'sha narsalarni tan olishdi, ya'ni o'sha bo'ynidagi ko'karishlar, yuzidagi shilinishlar, faqatgina burunni anaqasiga olmagan, e'tiborga olmagan u burunni, qo'ldagi shilinishlar, lekin bu suyak sinishi, bu qovurg'a suyak sinishi уже bu katta narsa. Bu narsa hozirgi kunda nimaga o'zgart nima qiladi? Ularning fikrini o'zgartirdi. Qizingiz o'zini o'zi osmagan. Eng oxirgi xulosa shu. Ekspertiza xulosasi o'zini o'zi osdi ham deb bermaydi, o'zini o'zi osmadi ham deb bermaydi. Mana shu xulosalardan umumiy xulosa chiqarish kerak bo'ladi. Hech qachon bo'ldi, o'zini o'zi osdi degan narsani yozib qo'ymaydi yoki o'zini o'zi osmagan degan narsani ham yozib qo'ymaydi. Mana shu narsalarni hammasi bu yerda jinoyat borligidan dalolat. Просто bitta narsa, Feruza opa, bu yerda politsiya o'zini, qo'pol qilib aytganda, o'sha orqasini yopishga harakat qilyapti. Siz o'ylamang, siqilmang, hammasi yaxshi bo'ladi. Biza faqatgina bu qotillarga qarshi turib, o'shalarga qarshi kurashyapmiz emas, bu yerda politsiyaga qarshi kurashyapmiz o'zi aslida. Bu yerda politsiya juda ham yaxshi biladi. Topaman desa, bir degani topib qo'yadi. Lekin bular o'z vaqtida bu ekspertiza qilmaganligi, ekspertiza qilgan, sud tibbiy ekspertiza xulosasini bular qilmagan. Tushunyapsizmi? Bular anaqa yuzaki qilgan bu narsalarni. Bular hozir majbur bo'ldi, chunki bular o'zi qamalib ketib qoladi. Bular majbur bo'ldi mana shu narsani ertan bu yerdan qilishga. Nimaga shu payt, o'sha kunni o'zida berib yuborsa bo'lardi-ku. Chunki erta osildi degan narsa bo'lmagan. Bularni hozir hammaligi mana bu yerda ma'lumki, bosh miya chanog'i ochilib, miyani ochganligi bo'yicha ko'rsatib qo'yyapti. Lekin biz Nozimani jasadini ko'rdik-ku. Hech qanaqa bu yerda peshonada chok yo'q, miya ochilishi, chanog'ini ochilishi, unaqa narsalar yo'q. Bu yerda yolg'on aralashtirilyapti. Lekin bularni hammasi, bilib oling, bizni tomonga, bizni politsiya bilan gaplashdik, advokat gaplashdi. Ya'ni o'sha politsiyalarning ustidan nazorat qilayotgan politsiya bu yerda sizlar apellyatsiyaga yana beringlar dedi. Bu narsani, bu sud ekspertiza xulosasini dedi va bu narsani o'sha advokat berib bo'lgan. Qaytadan bularni ishi yana boshlanadi, lekin men sizga bitta narsa, ya'ni yengillikni aytaman. Hozirgi kunda bloger ustidan politsiya ishlayapti va bu albatta qamaladi. Albatta qamaladi. Borib Nima uchun qamaladi? O'zingiz ham borib keldingiz. Birinchi o'rinda siz bilan bizani qilayotgan xatti-harakatlarimiz bekorga havoga ketmaydi. Buni mana shuncha obunachilarni oldida aytganmiz, albatta bu narsani qamatamiz bu insonni. Nima uchun? O'zimizdan o'zimiz cho'ntagiga bir nima solib qo'yib emas, qilgan ishi uchun. O'zbek ayolini o'zbek bo'lib turib, o'zbek ayolini o'zbek bo'lib turib, uzrku, o'sha fohishaga chiqarganligi uchun, obro'sizlantirganligi uchun, uni himoya qilish o'rniga erkak bo'lib turib, uni shunaqangi xorlab qo'yganligi uchun, obro'sizlantirganligi uchun albatta bu bo'yicha jazosini oladi. Bundan tashqari, birovni uyiga ruxsatsiz kirganligi uchun ham bu bo'yicha juda ham qattiq ishlanyapti. Hozir mana Anorani ham ulaymiz. Hozir Anorani ham ulaymiz bu bo'yicha. Juda qattiq ishlanyapti bu bo'yicha. Albatta bu bo'yicha chorasini ko'riladi, qamaladi. Qamatmagungacha qo'ymaymiz. Qamatmagungacha qo'ymaymiz. Bundan keyin hali yana прямой эфир qilamiz bu qamalgandan keyin ham. Bundan keyin ham прямой эфир qilamiz. Hozir yuragini ushlab o'tirgandir. 100% yuragini ushlab o'tiribdi. O'zi qamalishini ham sezib turibdi. Uni qamatamiz. Bundan keyin yana bitta прямой эфир qilamiz. Bundan keyin hech qaysi o'zidan kimlardir detektivni yasab olgan bironta bir bloger chiqib olib turib, erkaging bormi deb ani kerilib chiqmaydigan bo'ladi. Bunaqa insonlarni biz ham joyini ko'rsatib qo'yishimiz kerak. Yuqorida ta'kidlab o'tganimdek, bu ishlarimizdan maqsad faqatgina Nozimaga adolat emas. Butun o'zbek ayollari dunyoni qaysi burchagida bo'lishidan qat'iy nazar, Rossiyada bo'ladimi, Amerikada bo'ladimi, Koreyada bo'ladimi, dunyoni qaysi burchagida bo'lishidan qat'iy nazar, u shu narsani bilsinki, biz haqiqiy erkaklar Uni shunchaki yolg'iz qoldirib qo'ymaymiz, himoya qilamiz. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, u kattakon odam bo'ladimi, bir o'zidan bir vallomat bo'ladimi, kim bo'lishidan qat'iy nazar, biz himoya qilamiz uni. Va mana shuni orqasidan juda ham ko'p o'zbek ayollariga adolat bo'ladi. Keyingi safar kimnidir, misol, bitta er bitta ayolini o'ldirib qo'ygan bo'lsa, birpasda bizda shunaqa narsada fohishaga chiqarib qo'yishadi. Oson. Ha, endi fohisha bo'lsa kerak, xiyonat qilgan bo'lsa kerak deb birpasda shunaqa narsaga chiqarib qo'yishadi. Mana shu narsalarga точка qo'yiladi. Men sizga va'da beraman. Buni albatta qamatamiz. Albatta qamatamiz. Juda ham ozgina qoldi. Juda ham ozgina qoldi. Bu yerdagi sud ekspertiza xulosasi, Feruza opa, men sizni tabriklayman. Bu yerda hammasi 100% siz tomonga hal bo'lgan. Birinchi lekin chiqqan sud ekspertiza xulosasi, esingizda bo'lsa, sizga ko'rsatilgan. U sizga minusga chiqqan edi. Ular hech narsani tan olmagan edi. Lekin hozir politsiyani ustidan tekshiruv bo'lganligi uchun hamma narsa sizni hisobingizga o'ynayapti. Lekin politsiya bu bo'yicha ishlagisi kelmayapti. Уже politsiyani ichida katta janjal boshlangan. Va bu narsa albatta bizga yordam beradigan odam kim? O'zbekiston Bosh prokuraturasi. Xudo xohlasa. O'zbekiston Bosh prokuraturasi hamma narsani ko'rsatib, eksgumatsiya qilgandachi, o'zingiz ko'rasiz. Bu yerda taxminan, taxminan, taxminan degan narsa bo'lmaydi. Aniq tiniq narsa bo'ladi. Buni orqasida biza Koreyani politsiyasi qanaqa ishlashi bilan O'zbekistonni politsiyasi, huquq muhofaza qilish tashkiloti qanaqa ishlashini kerak bo'lsa ko'rsatib qo'ya olamiz. Bu butun hamma o'ylaydi-ku, Koreya zo'r, rivojlangan, O'zbekiston qoloq. Yo'q, O'zbekiston shu darajada rivojlanganki, sud ekspertiza xulosasidan biza anaqa qilib qo'yamiz, solishtirib qo'yamiz ikkalovini. Qani kim zo'r, kim kuchli. Man shu yerda shuncha odamni oldida va'da beryapman, ishonch bilan aytamanki, sud ekspertizasi hozir O'zbekistonnikini, misol mana bu Koreyaniki, mana bunisi bo'lsa, O'zbekistonniki bo'ladigan bo'lsa, O'zbekistonniki ancha kuchli. Har bitta millimetriga e'tibor beradi. Shuni bilingki, O'zbekiston rivojlanmagan, orqada qolgan emas. O'zbekiston har bitta sekund sekundigacha qaraydi. Xo'p. Oxirgi gapim shu, hech qanaqangi kayfiyatingizni tushirmang. Bu yerda hammasi faqat siz tomon. Bu yerda osildi degan narsa yo'q. O'zini o'zi osdi. Bu yerda bo'ldi, aniq o'zini osdi degan biron bir narsa ham umuman keltirilmagan. Bu yerda o'rtada turibdi. Bu yerda o'rta, chunki o'zini aybi bor-da politsiyani, tushunyapsizmi? O'shaning uchun aniq tiniq narsalarni chiqarib bera olmayapti. Agarda aniq bu yerda osildi degan narsa bo'lganda, sizga qo'pol qilib aytgan bo'lganda, shunda olardi-da, "Ma, osildi" deb sizga shars etib ko'rsatgan bo'ladi o'sha narsani. Bor, mani boshimni ortmaginda, ket bu yerdan, nima qilib olganing bu deb siz download ketkazib yuborgan bo'lardi.